Assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz hozir Jama TV kanalini tomosha qilyapsiz. Bugungi mavzuyimiz Gucci brendi haqida. Italiyaning Gucci modalar uyi kir poyabzalini taqdim etdi. Bu haqda The Independent xabar bermoqda. Gap Cruise 2019 kolleksiyasiga tegishli kompaniyaning maxsus qizil yashil chiziqlariga ega krossovkalar haqida bormoqda. Ular atayin xuddi eskirib qolgandek va bundan avval kiyilgandek ko'rinishiga ega. Lux brendining rasmiy saytida aytilishicha, modelning vintage dizayni 1970-yillar sport uslubiga juda yaqinlashtirilgan. Poyabzal 3 xil rangda mavjud. Bir juftining narxi $870, ya'ni 7 million 300 ming so'mni tashkil etadi. Fevral oyida moda sanoatida iste'molchilar odatini tahlil qilishga ixtisoslashgan Lyst platformasi mutaxassislari Gucci'ni dunyodagi eng mashhur brend deb tan olishdi. Endi sizga savol. Bu krossovkani sotib olgan bo'larmidingiz yoki yo'qmi? Fikringizni yozib qoldiring. Videoyimiz yoqqan bo'lsa like bosing. Kanalimizga a'zo bo'ling. Oldindan katta rahmat.